Ana আমাকে তো Ey, Assalomu alaykum. qizlar, yaxshimisiz? Yig'lama. Sardor choy bering, qaynar choy. Ha, bor choy, bor choy. Ol. Choy bermaysan. Ol. Yo'q. Somsa yemaysan. Tinchmisan? Hey, Ko'nglim bo'lsa. Bo'ldi, bering. Endi u ham sog'inganda. Yaxshi bo'ladi. Jigarchilik deb baribir. Taniyman. Yaxshimisan? Nimasiz? Ha, Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. rahmat, Alloh rahmat. bergan bo'lsin. O'zingdan ko'payib baxtli bo'lsin. Ha, sen kelgancha katta bo'lib qoladi ular. Qachon endi u? Kelib qolaman dedi. U kelgancha yugurib chiqadi ular. Oxirida boshida ekan. Ha. Bahorga chiqar Kecha ekan. bo'ldi, anaqa bittasi bo'ldi-da, bitta sud bo'ldi hamma joyda. Qatta bo'lgan, nima bo'lgan? Mashinada urilganmi? Yo, mashina urib ketgan. Mana turshaklar bitta berib yuboring. Turshaklar bitta berib yuboring. Mashina kelayotganda mashina urib ketgan. O'zing yaxshimisan? Zo'r. Bu yerda больница da yaxshi qaradi. Aha. Hassanada yotqizdi. Salom borib keldik. Bo'lmasam boshimga Yo'q, zeyolikida qo'ysangiz bolalar Nima borib bu Hozir qildingmi chaqla? qildim. Mana bu banan olamiz, nonni olamiz, hamma. Ha, o'zi nonimiz yo'qmi? Ha, birovga. Ya u non kerak emas hozir hamma narsa bor. Ha. Yurak chiqib ketadi.